ya'ni biznes muammoga yechim sifatida berilishi kerakda sizni qiynab turgan narsa sizni sohangizda hammani qiynab turgan bo'ladi o'zi aslida o'shanga bitta yechim berish kerak bo'ldi brend nima uchun kerak ko'pincha HP hpni aytamanmi hpn aytaman ekan tasavvur qiling mana yani oldingizda ikkita zo'r kompyuter turibdi narxi ikkalasiniki bir xil besh yuz dollar besh yuz dollar bittasi hp deb yozib qo'yibdi ikkinchisiga qizil xitoychalab nimadir yozib qo'yibdi qaysini olasiz <laughs> ho'p mana xitoychalab yozib qo'yibdi u besh yuz dollarda hp to'rt yuz ellik dollar yo uzr adashdik qizil mana xitoycha to'rt yuz ellik dollar hp besh yuz dollar qaysini olasiz hpni olasizda hatto hpi bir xil bo'lsa ham konfiguratsiya deydiku bir xil bo'lsa ham baribir hpni olasiz mobodo bu besh yuz dollarga buni to'rt yuz ellik olib ketib qolsangiz ham borku birinchi uch oy siqilasizda buzilib qolmasin deysiz Baganmi, ha зачаст topilmaydi va hokazo o'zi hech heh zahаt toplmassiz qayerdan bilasiz xullas kalom inson tanimaydigan narsasiga dushman bo'ladi bilmaydigan narsasi yaxshi bo'lsa ham atkаз qiladi o'shaning uchun o'sha aziz aka yaxshi gap gapirgan pozitsiyalaish degan işte, narsa bor <coughs> miyani ichida qaysidir bir yacheykada sizni nomingiz turishi kerakda odam googledan ham qidirishdan avval birinchi miyasini qidirib ko'radi miyasini topilmasa keyin googlega murojaat qiladida misol mür uchun hozir eng yaxshisi ichimlik desam nima deysiz kola deysiz birinchi keyin pepsi deysiz mana masalan haligi ichimlik oladigan bo'lsa sotiladigan eng yaxshi telefon desam hayolingizga birinchi apple keladi keyin samsung keladi keyin mi yo huawei kelishi mumkin nimadir eng yaxshi kiyim brendi eng yaxshi <coughs> кроссовка nike aa keladida sizga faqat o'sha miyani patologiyaga joylab qo'yishingiz kerakda sizn mahsulotingiz va xizmatingizni masalan eng yaxshi smm desa menda abutk yo'q edi men faqat haligi abba bilan haligi anqoq keladi har doim hayolimga boshqalar tanimagan uchun ehtimol ha yo'qmi smm shu katta platforma hozir ochiq turgani bilan lekin hamma konkret o'ziga smm qilmayapti o'zi kirib kelgani yo'q ko'pchilik bilmaydi tanimaydi bir birini shunaqa gap akalar brend shuning uchun kerak long termda odamlar ikkilanmasdan sizni tanlash uchun o'tgan safar mehrnoz opa zo'r narsa aytdi bir guruh odamlarni olib kirishib ikkita bochka qo'yishgan ekanda kkita bochka qo'yishgan ekan bittasiga kola ikkinchisini pepsi bilan to'ldirib qo'yishgan ekan keyin ichirishgan ichib ko'ringlar qaysini tami yaxshi desa foizda taxminan yetmish ikkidedi o'sha paytda paytd ellik ikkiga nechchi bo'lundi undan keyin nechchi bo'ladishunaqa bo'lganmidi adashyapsizlar chunki <laughs> men hozir agar xotiram pad bermasa <laughs> nechidir foiz odam neytral bo'lgandida bilmayman deb ha ha patronlarda opa gapirgani ko'rdilarizmi ha ha ana shu eng to'g'ri bo'ldi qarang mana ichishganu kelib turib ichib ko'rishgan pepsidan ichib ko'rishgan keyin koladan ichib ko'rishgan qaysi shirin desa qaysi zo'r ekan yoqdi ta'mi desa ellik bir foizi pepsi shirin ekan deyishgan qirq to'rt foizi kola shirin degan qolgani betaraf men bilmadim degan keyin chiqishganda bitta kolaga kola deb yozib qo'yishgan pepsiga pepsi deb yozib qo'yishgan endi kelyaptida xuddi shu boya ichgan odamlar e joyi armashilib qo'yganmi turib ichyapti mana kolani shirin deydiganlar rosa ko'payib ketdi nechi yetmishga chiqib qolarmiz shu ha mana bu bir yetmish foizlar bo'lgan bo'lsa oltmish foizdar bo'lgan bo'lsa mana bu bir o'ttiz foizga tushib qoladie odamlar hatto ta'm bilish retseptor deydi uni otini retseptoriga ham ong ostida joylashgan brend haqidagi xulosa ta'sir qilyaptida tushunyapsizmi mm -hmm. <laughs> <Çin gosliduli. gülüyor> <laughs> sama ydi buni otini yevropada zo'r zo'r e, tajribalar bo'lgan bundan misol uchun ko'zlarni yumib qo'yishganda <coughs> nechidir minut faqat hozir sizga shirin shaftol olib kelamiz deysiz shaftol olib kelamiz deysiz deb rosa ishontirib piyoz olib kelib berishgan piyozni shunday ishtaha işte, bilan yeyishgan deydi mazza qilib keyin <laughs> deydi sizlar yeganlaring piyoz yei deb aytsa shu qaytqingiz kelib qolgannimai vaholanki shaftol deb ishontirishgan ikkinchi keys bo'lgan ishontirishgan hozir sizni orqangizda qizib turgan temir tekkizamiz qizib turgan temir tekkizamiz rosa ishontirishgan yarim soat ishontirishib keyin kelishib ko'zlari bog'liq orqasiga shunday kelib turib oddiy bitta muzdek temir shunday bossa tanasi issiqlik chiqib ketgan shu joyi kuyib qo'lgan kuyib qolganda keyin kuygani ketavermagan ketavermagan keyin aytishadi aytganda ishonmay keyin kameraga ko'rsatishadi mana oddiy kuymagan oddiy temir bosdi degandan keyin ha deb keyin haligi kuygani sekin ketgan ongasi juda go'zal ilmda bu bir yaxhi shuning uchun buni o'rganish kerak keraktibetliklar ko'rgansizlarku qaynab turgan cho'vq haligi qo'rg'oshni tiliga qo'yib siz til mayli insonni eng qalin terisi tovonda bo'ladi tovoniniz bunaqab quyib ko'ring teshib ketadi aoa ular tilini teshmayapti til bo'lsa suyaksiz ba'zi bir haligilarni ko'rasiz shavlin ustalarini nayzani shunday bo'yni bilanqilib qo'yadi siz qiling shunacha anchilasiz nimaga ular ong ostini o'zgartirish orqali tanasini boshqargan